Ey, barchaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan yana shahar kerak. Bugun sizlar bilan men yangi chiqqan o'yinni o'ynab ko'ramiz. To'g'risi, bu o'yinni juda ko'p izladim. Oxiri shu o'yinni topdim. Video chiqarmaganimga ham 5-6 kun bo'lib qoldi shekilli. Qisqa video ham chiqarmay qo'yganman. Sizlar, menimcha, sizlar meni sog'inib qoldinglar. Men sizlarni, masalan, sog'indim. O'shaning uchun bugun video chiqargandek chiqaryapman. Qani, birinchi o'rinda bizaga mana bu yerda qayiq turibdi ekan. Qayiqni ustiga bosamiz. Chichordim, do'stlar. Mana bu yerda play turibdi. Playni ustiga bosaylikchi. Do'stlar, to'g'risi aytsam, rostdan bu o'yin juda juda ko'p qidirdim. Oxiri mana topdim. Mana. Bilamiz bu o'yinni. Bilamiz. Olamiz. Bilamiz bu o'yinni. Men buni ko'p marta ko'rganman. Mana yerdagi, mana uni olamiz, keyin mana yerdan bitta anaqani qidiramiz. Mana otishda mana eshik. Bu yerdan oladi mana ularni. Mana shularni oladi. Bilaman, bu o'yinni juda ko'p qidirganman va oxirida topdim. Так, bu nima? Bu anaqa, buni mayga qo'ya olamiz. Mana. Nima bu o'zi? Ha, bu nima ekan? Do'stlar, to'g'risini aytsam, nima bo'lib qoldi? Yerga kirib internetga narsalar olsak bo'lar ekan. Uy, mana eng kerakligi o'zi anaqa metall. Bizdagi kerakli narsalar bor edi. Anaqa yashashimiz kerak biza. Nima deyapsan, iflos? Nima ekan bu? Ya hozircha narsalar olib, bachod ichidan narsalar chiqadi. Так. Buni men videolardan ko'p ko'rganman. Ayniqsa anaqasida nima deydi? Akula Zaynab qo'ydi. Yeminye, what the fuck? Ya, hoppa. Ana uni ol. Bu sakrash ekan. Oldin bizagida mana yerda narsalar yasasak bo'ladi. Ha, mana mashina yasashimiz kerak bo'ladi avval. Mana yerda katta qilishimiz kerak, do'stlar, o'zi. Mana ikki kirasizlar, keyin bu yerdagi narsalarni bemalol ko'rib chiqasizlar. Bu o'yin juda zo'r. Sizlarga maslahat beraman. Bunda ulashma narsalar ham bo'laveradi. Shunisi ham zo'r. Lekin qarmog'im kuchi qolmayapti-da. Mana metal eng kerakligi o'zi. Ol. Ol metalni. Qayg'imiz sekin ketyapti to'g'riga. Endi sekin bizani qornimiz ochmadi. Vuy, suv ich. Opas. Nima qilamiz endi? Suv ich deyapti. Mana yerda suv bor ekan. Bittasini ich. Keyin ovqat. Bo'ldi. Так, keyin, do'stlar, bu yerda mana haroma, mani подарка от души yuribdi. Mas harom yuribdi. Mana kemalarga hujum qiladi. Kemalarga hujum qilib, mana yerda kemalarni manaqa joylarni yeb tashlaydi. Qoch, ey jinni. Anaqani ol. Ol anuni. Ol. E, anuni ol. Tezroq. Voy. Bo'ldi, oldim. Qorong'i tushsa нормальный. Qorong'ida hujum qilmaydimi anu haromi? Voy, uzoq. Oy, qoch! Mana harom hujum qiladi-da. Shunaqa bo'lma. Do'stlar, sizlar bu o'yinda juda zo'r. Sizlar ham o'ynasanglar bo'laveradi. Ukam esa gapiradi. Yo, assalomu alaykum hammamizga alamizlar. Bugun sizlar bilan akam уже mana o'yinni boshlab yuboribdi, meni chaqirmabdi. Aka, endi sizni men yomon ko'raman. Xohlavermang, ukam uvoli yo'q. I. Do'stlar, ikkitadan nechtasi ham bo'ldi. Odamlar bermang. Mana ham uvolim bor dedi-ku. Like va obuna bosib qo'yinglar. To'ppa to'g'ri. 1 milliontaga chincha qoldi, yarmiga yetdik. Yarmiga yetdik. Уже. Pistoletga temir kerak ekan, jallod. Bizaga eng kerakligi nima bo'lishi kerak? Nima bo'lishi kerak? Nima bo'lishi kerak? Nima bo'lishi kerak? To'g'ri qiliq qilyapti, fuck. Chiqaqsanda. Aytasiz. Tepaga chiqib, mana buni olishimiz kerak biza. Bitta bo'l, qolganini olmaymiz. Qani, olay mana uni. Mana uni olib, mana uni urish kerak, harom. Choq qilib uramiz. Keyin sekin Давайте anavi anaqa akulaga qilib ko'rasizmi? Akula qisib turing. Mana. Deb anaqa. Qani, internetga okey dedi, so'ramiz va internetga olinmi? Ha, bermaydi internetga. To'xta, beraman, aka. Yo, ossa siyga deydi. What the fuck? Qanaqa qilib qurasdi? Nimadan qurardi? Esimda yo'q. Opasini jinsi. Nimadandir qurardi-da. A, mana. Nima ishlar kerak ekan? 3 ta somon, keyin Yo'q, undan emas, boshqa narsadan quradi. Somon kerak ekan, uni somon. Somon. A, mana ikkita somon berdi. Ho, ho, necha ko'p narsa bor bu yerda. Da, shunaqada. U yoqda somon kelyapti. Olashni. Neger bachcha bu. Amalik akula yomon asab ketyapti, to'g'risini aytsam. Endi yasasa bo'ladi. Nima deydi do'stlar. Ana shuni yasashimiz kerak. Так, yasalganiki qulupagan hali. Mayli. Hop, mana uni ochib yuboramiz. Так, endi hozir bizda paypog'imiz bormi? Yes, biz paypog'imiz bor, yes, dedi. Voy, mana. Ol mana uni. Eng kerakli narsalardan biri. Ol mana uni. Like va obunani bosib qo'yinglar, chunki biz shuncha harakat qilamiz buni tortish uchun. Bu. To'ppa to'g'ri aytyapti, lekin kim Shuncha video olyapmiz, harakat qilyapmiz, do'stlar. И mana shu o'ylar tortib sizlarga ko'rsatib shu videolar olyapmiz. Shu harakatimiz uchun bitta like va obuna bosib qo'ymasak. O'yinni nomini aytaman, sizlar ham menga o'xshab maza qilib o'ynaysizlar. 2000 ta yo 3000 ta qilmayapsizlar, do'stlar. Obuna 2000 tani yarim yarim o'yinlarni nomlari kerakmi, do'stlar? Masalan, o'ynaginglar keladi-yu sizlarni ham. Ana shuning uchun sizlar like va obuna bosib. Sinib Tezda qoladi. 2000 ta Va qilamiz. Sinib qoldi. What the fuck is that? 2000 tadan keyin yana videoga o'yin tortib ko'ramiz. Yana o'sha. Qalmoq yana bitta sotib olamiz. Do'stlar, to'g'risini aytsam, bu o'yinga menga juda yoqdi. Buni ulashib o'ynasa ham bo'lar ekan. Ukam bilan juda ko'p marta ulashib o'ynadik va ukam ikkalamiz bu o'yin o'zi nima maqsadda u chiqarilgan? Bu o'yinni kattalashtirishinglar kerak bo'ladi. Ana mana shu yerdagi narsalardan kattaytirasizlar. Kattaytirib Orolga borish kerak bo'ladi. Orolga bordingizmi biron marta? Yo'q, da, yo'q. Orolga o'zi ketadi sekin sekin. Ну да, ну да. Orollar Opasi chiqadi. jinni. Orollarni ichidan narsa olsanglar bo'ladi. Opasi jinni. Yo'q, what the fuck? Ana opasi jinnisi aylanib yuribdi-da. Так, do'stlar, negadir temir chiqmayapti. Temirni anaqadan olardi. Do'stlar, 2000 tadan keyin faqatgina o'yinlar nomlarini qilamiz, xolos. Betingizni ko'rsatasiz deganlarga betimizni Men betimni ko'rsataman 2000 ta. 10 000 tadan keyin betimni ko'rsatamiz. Meni betimni 10 000 ta. ko'rsatamiz. 10 000 ta bir pasda bo'lib qoladi, xudo xohlasa. What the fuck? Qo'rqib ketdim. Men betimni, ukam betini hali ko'rsatmayman, chunki ukam lo'liligi uchun. U mana anaqa kelyapti. Nima? Kamdan kam chiqadi bu metal. Qani, yana chiqadi. Like obunachilik. Rostdan like bilan obuna bo'lib qo'yinglar. Narsalar qo'shilib kelyapti. To'g'risini aytsam, nima aytdi, nimadirlar olib kelyapti. Bu sandiq ekan. Ana shunda olaylikchi shuni. Akuladan qo'rqyapman-da, haromi. Nima qilib yubormaydimi? Ot. Ana shuni ot. Ol shuni. Uchta narsa berib yuborar ekan ichida. Qoch, ichida akula turibdi. Kel. O'ldiring. Давай. Kel, opasilar. Qoch, qoch. Iflos, mana. Maki iflos. Maki. Давай. Kel, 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 kel. Kel, opasilar. Ma, братчики, maki iflos. Qo'rqoq, qo'rqoq. Qo'rqoq, qo'rqyapsanmi? Qo'rqyapsanmi? Qo'rqoq. Kel, kel. Kel, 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 kel. Сука, deydi. Kel, сука. U yoqda kema ko'rinyapti. Ko'ringan. Qoch, qoch. Olmas. Jollot. O'laman, o'lma. Ha. Opasi jin. Kel, kel, kel. Harom. Qornim ochib ketdimi? Yo'q, normalnik. Sumka olishimiz kerak, aptechka olishimiz kerak. Qiynalib ketganmiz, do'stlar. Bo'lmasa qoling. Nima 2000 ta bo'lmayapmiz. Yarmiga yetdik, shukur qil, haromi. Shukursiz do'stlar, shukursiz. 2000 ta tezroq bo'lishimiz kerak-da. Nimaga? Men betimni ko'rsatishim kerak. Seni betingni esa hali ko'rsatmaymiz, jalla. Ko'rsatganmiz, lekin o'chirib yuborganmiz. Jalla. Ko'rganlar ko'rdi, ko'rmaganlar ko'rmadi-da. Nimasini aytasiz? Lekin meni yuzimni hali ko'rishmagan. Suyasiz. Qachon suygansiz? Mana uni olishimiz kerak. What the fuck? Do'stlar, shu bilan videomiz tugadi. Yoqqan bo'lsa like va obuna bosishni unutmanglar. Sizlar bilan Hacker 200 bo'ldi. Yoqqan bo'lsa like va obuna bosishni unutmanglar. Qismini olish uchun harakat qilish uchun bitta like va obuna bosib qo'ying. Hammaga Hammaga xayr.